Barchaga assalomu alaykum. Aziz dugonajonlarim, opa-singillarim. Kanalimizda konkurs o'tkazyapmiz. Agar siz mazali, haqiqiy Golland sirlarini, milliy shokoladlarini va krem yutib olishni istasangiz, faqatgina kanalimizga obuna bo'lib, mana shu videolar ostiga istaganingizcha kommentariy yozib qoldiring. 20-yanvar kuni bitta emas, 3ta g'olibimizni tanlab olamiz. Izohlar qancha ko'p bo'lsa, yutib olish imkoniyatingiz shuncha ko'p bo'ladi. Sovg'alar O'zbekistonga to'g'ridan-to'g'ri yuboriladi. Agar siz O'zbekistonda bo'lmasangiz, ota-onangiz yoki yaqin jigarlaringizning nomiga yuboramiz. Hammaga omad!